Alaykum yaqinlar, yaxshimisizlar? Kimki Yandexda ishlaydigan bo'lsa, taksida shunda problema shunday bo'lsa, endi man примерно по делам qo'yib qo'yibman. Так, по делам. Завершить маршрут. Маршрут. Поиск маршрут da bu yotaveradi, yotaveradi. Короче, yo'lni ko'rsatmaydi. Nedan borish, nishatib borish, liniya tashlab bermaydi-da. Man to'g'risi jonima degan. Necha vaqt ishdan qolib 2-3 soatlab ishdan qolib ketganman. Bermaydi. Вот, поддержка ham yozganman, yozganman, hech foydasi bo'lmadi to'g'risi. 2-3 hafta o'ta qiynaldim. Dim jonimdan o'tib ketdi-da. Короче, yo'llari bor, hozir o'rgataman. Marshrut tashlatishi. Bu, короче, этот bizada Rossiyada ishlaydiganlar bo'lsa, internet umuman ishlamaydi, bilasizlar. Даже 2G ham anavi chekkatib ishlaydi. Umuman bermaydi, yerlarda 2G qo'yib ishlatadilar. Chala xullas. Вот, uning uchun yuqoridan yana местоположение bosib turamiz. Chiqadi bu yerdan. Keyin геоданные degan joy bor. Геоданные bosamiz. Вот, variantlarni aytmoqchiman. 2-3 xil usuli bor shuni ishlatib berishi ishlamay qolgan vaqti. Так, Yandex Pro. Keyin bu yerda запретить bor. Полный yopib tashlaydi hammasini. Shuni bosib ko'rasizlar, keyin списывается каждый раз har safar kirganda so'raydi. Keyin buni o'chirib, yoqib, buni bosasizlar, разрешить любой режим время. Qaytasizlar, qaytasizlar, yana bir qaytasizlar. Keyin Yandex hozir обновление aytadi. Man, короче, kerak bo'lsa 10 soatlik video ham aytaman. Shu daraja jonimdan o'tib ketgan bu narsa. Pul ishlaolmaysizlardan o'tiraverasizlar qarab. Keyin вот yana marshrutni bosamiz. Yana поиск ketib turibdi, foyda. Keyin yana bir yo'li bor. Lokatsiyani полет turib hozir turasizlar 1 minutcha, yarim minutcha. Lokatsiyani ham yoqasiz. Полет ni olasiz, ko'rasizlar. Включить доступ. Hozir internetni qo'shsa qo'shadi. Beradidan achish kerak. Так. Yo'q. Ochmadi. Masalan ham bo'ladi. Qaytib turib, hamma o'chirib, girsan ham обновление atib ochib berishi mumkin. Yo'q, ochmadi. Marshrut yo'q. Foydalanib ko'p-ko'pman, marshrut yo'q. Nera borishni bilmaysan, nedan borishni bilmaysan. Kerak bo'lsa radarga tushasan, shtraf to'lab o'tiraverasan, и всё. Вот, foydasi bo'lmadi, bo'lmadi. Keyin yana bir yo'li bor. Men поддержка ga yozganman. Hozir ko'rsataman. Yana qaytasizlar, chiqasizlar приложениеdan, настройка ni topasizlar. Так, настройка qani menda. Так, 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 так. Настройка qani? Вот, настройка ga kirasizlar. Поддержка yazsam keshini o'chir dedidan. Приложениeni сброс aytadilar, keshini o'chiradilar-ku. Hozir приложение degan joyini topasizlar. Bu Rossiyada ishlaydiganlar uchun, O'zbekistonda bilmayman, по-моему, ishlasa kerakda. Rossiyada вообще надоелатadi. Во дворlarga kirasan, qoladi o'sha yerda, qatadi. O'zing topib borishing kerak. Новачок lar-ku вообще ishlamaydi. Перекрестка lardan o'ng aylanish kerak bo'lsa, to'g'rini ko'rsatib qo'yib oladi, qatib beradi. Ketadi to'g'riga, u 15 kilometrda aylanib keladi keyin. Вот, Yandex Pro topasizlar. Bu yerda pamyat degan joyi bor, yana pamyat. Yine o'shada сброс bor. Сброс ni umuman bosmanglar. Hamma joyingizni o'chirib tashlab, qaytadan nomerlaringizni ochib, profilingizni ochish kerak bo'ladi. Undan ko'ra yine очистить кэш bor. Кэш, очистить кэш. Вот shuni bosasizlar. O'chirdi ana. Закрыть доступ ham kerakmaydi. Очистить кэш. Ashuni bosasizlar, qaytasizlar. Полный qaytib berasizlardan. Chiqarib, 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 tozalab turib, qaytadan noldan girasizlar. Ana shunda обновление achish kerakmi? Yandeksda поддержка da shuni aytdilar. Yo'q, нифига bo'lmadi. Короче, foydasi yo'q. Надоел bo'lasizlar. Endi yana bir yo'li bor. Buni to'g'risi men o'zim jonima degandan keyin topdim. Yana bir ne bor, qaranglar. Agar sizlar VPN qo'shib turib Yandeksda chiqadigan bo'lsangizlar ham, Yandeks 2 soatdan bloklab tashlaydi. Заказ bermaydi, umuman bermaydi. Liniyada o'tiraverasizlar, o'tiraverasizlar. Koeffitsient yonib tursa ham foydasi yo'q. Так, hozir yana yo'li bor, вот. Kirasizlar. Profilingizga выходить chiqamiz. Вот buni men yaqinda bildim, to'g'risi. Biladiganlar bo'lsa, yozib qo'yinglar kommentariya. Men jonimni o'tib ketdi-da, вообще ishlab bilmaysizlar. Вообще ish bo'lmaydi. Na заказ beradi, na bir na ko'rsatiladi. Har bir заказ beradi. Qaranglar, заказ beradi. Заказ olasizlar, marshrut yo'q. Nerga borishlaringizni bilmaysizlar, o'tiraverasizlar. Вот. Undan keyin qaytadan kiramiz yana. Заказ beradi, nerga borishlaringizni bilmaysizlar, marshrut tashlab bermaydi. Заказ отменить etib berishingiz kerak. Har bir отмена 7 ball, всё, go'mma. Asha, to'g'risi men 5 ga 10 ga tushirib tashladim prioritetimni. Hozir 39. Yine 30. Даже karta вот обновление achish qiyin bo'lib qoladi. Hamma qop-qorong'i bo'lib qoladi. Yine bizlar yangi joy yo'q hali ketdi endi по делам imiz. Biz hozir по делам qo'yaylik. Так, Qosim jillini ustaxonasina примерно ishlarda. Ha, 4ta olib bo'laman. To'g'risi вообще yo'q, вообще. Давайте лучше домой qo'yaman. Нафиг. Так, yo'q. По делам qo'yman turibdi, блин. Давайте домой qo'yaman. Вот, ko'rdingizmi? 804 kilometr. Marshrut tashlab berdi. Hozir yaxshisini kutaring. Ozgina qatib ishlab turibdi. Четко qatib turibdi, короче. Telefonda emas, telefonda boshqa приложения lar yildirim ishlab turibdi. Домой. Заказ по пути. Вот, o'ldi. Internet yo'q, короче. Блин, endi tashlagan vaqtda atib beraman. Men shu yerga borjakman. Aha. O'chirib yoqib ko'rasizlar, internet bilasa beradi. Вот. Маршрут Через 100 метров поверните направо, а затем развернитесь. Qana bu yerda поехали, qana ya boshqasi qana. Ha, вот домой qo'yib berdi. Ko'rdingizmi? Marshrut tashladi, молодец. Necha marta muchisa aytdim, 20 minut bo'ldi o'xshaydi. Ha, videomiz 10 minutga kelibdi. Короче, домой qo'ydik. Bo'ldi endi по пути astaga ketaveramiz, заказ bersa beradi, bermasa boraveramiz. Вот, короче, ashatib ochasizlar. Eng oson yo'li ina profilga kirdingizlar, уходить. Iloji bo'lsa, уходить etgandan keyin chiqinglar приложение dan, ematib o'chirib beringlar вообще. Bitta kutinglar, 2-3 minut bo'ladimi, 1 minut bo'ladimi? Qaytadan giringlar. Keyin yangi joydan girasizlar. Ya profili. Qaysi Taksoparkga ulangan bo'lsa, ana shunga kirasizlardan liniyaga chiqib ish bosaverasizlar, короче. Kim joniga degan bo'lsa, manga o'xshab. Kerak bo'lsa, aytdim-ku, 10 soatlik video ataman, 10 soat. Shunday jonimdan o'tib ketgan koeffitsient, yana batqa vaqt zakaz yo'q. O'tiraverasizlar. Вот ashatasizlar. Yaxshi, yaqinlar bo'ladi, ishlar omad, charchamanglar. Man Qosimboy напарника birga takkalish kerak devadi. Hozir uydan chiqdim man ham. 3 bola keldi уже. Bo'pti, давайте, bolalar. Sog' bo'linglar, ishlar omad, charchamanglar.